Assalomu alaykum. Bugungi darsimizda biz this is va it is ni farqlashni o'rganib olamiz. Avvalo bir narsani bilib olishimiz kerak. It va this so'zlari almosh hisoblanadi. It almoshi personal pronoun, ya'ni shaxsiy almosh hisoblanadi. It almoshining tarjimasi u va bu. This almoshi demonstrative pronoun, ya'ni ko'rsatuvchi almosh hisoblanadi. This almoshning tarjimasi bu va shu. It almoshi bizga identify, ya'ni biror bir narsani aniqlash uchun kerak bo'ladi. Misol uchun what is it? Bu nima? It is my phone. Bu mening telefonim. E'tibor bering, bu gapda biz predmet nimaligini aniqlashtirmoqchi bo'lyapmiz. Ya'ni bu nima degan savol orqali. This almosh esa bizga biror bir narsani tanishtirish uchun kerak bo'ladi. Keling misol keltiramiz. Hello friends. This is my phone. Salom do'stlar. Bu mening telefonim. Bu gapda esa biz predmetni tanishtiryapmiz. Keling boshqa misollarda ko'ramiz. It is a house. Bu uy. Ya'ni biz uyga qarab aytyapmiz. Bu uy deb. Bu mashina emas, bu telefon emas, bu uy deyapmiz. Ya'ni narsaga aniqlik kiritish maqsadida unga ta'rif beryapmiz. This is my house. Bu mening uyim. Bu gapda men predmetni sizga taqdim etyapman. Ya'ni sizga tanishtiryapman. Davom etamiz, yana bir qiziq misol. It is my friend. This is my friend. Farqi nimada? Tasavvur qiling, sizni do'stingiz kechki ovqatga uyiga sizni taklif qildi va do'stingiz sizni o'z akasi bilan tanishtirmoqchi. U shunday deydi. This is my friend, brother. Aka, bu mening do'stim. Undan keyin siz do'stingiz bilan restoranga bordingiz va ovqatlanish paytida sizga akangiz telefon qilib qoldi. Do'stingiz sizdan so'radi. Who is it? Ya'ni bu kim? Siz shunday javob berdingiz. It is my brother. Bu mening akam. Siz bu holatda shunchaki sizga kim qo'ng'iroq qilganini aniqlashtiryapsiz. Do'stlar, bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring, videomizga like bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling.